Allohumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda van ni'mata laka val mulk la sharika lak. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda van ni'mata laka val mulk la sharika lak. Alhamdulillah. Oysha qiz, Hadija qiz. Makkaga keldik. Xursandmisizlar? Ka'bani ko'ramiz endi. Duo qilasizlarmi? Hadija qiz, nima deb duo qilasiz? Alhamdulillah allazi at'amana va saqana va ja'alna muslimin. Nimani so'raysiz Allohdan? Xo'p, o'yla. Oysha qiz, nimani so'raysiz Allohdan? Allohdan olma, Xudo so'rayman. Yana nima so'raysiz? Namoz o'qiydigan. Namoz o'qiydigan qiz bo'lay deysiz, a? Sizchi? Men tartibli, Qur'on o'qigan qiz bo'lay deb so'rayman. Mashalloh, mashalloh. Men ham Qur'on o'qigan qiz bo'lay. Через 500 метров поверните направо на съезд. Ukam duo qilaman. Duo qilasizmi? Nimani so'raysiz? Jannatni so'raysizmi? Jannatga birga kiraylik deysizlarmi? Ha. Alloh qabul qilsin ibodatinglarda, duolaringlarni. Bizni ham duo qilib qo'yinglar ancha muncha shu hoji boshimizni ham deb hop. Bo'ptimi? Hop, rahmat. Tinch bo'ling. Allohga shukr, alhamdulillah. Makkaga keldik. Allohga Sizlarni shukr. tarbiyalagan dadalariga rahmat. Alhamdulillah, yetib keldik Makkaga. Robbimizga shukr. Alhamdulillah. Поверните направо.